Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kommentariyada ko'proq texnikalarning baholari bilan obzor eting deb iltimos bo'lgani sababdan bugungi videomizda texnikalarimizning baholari bilan bir qator aytib o'tamiz. MTZ80 traktorimiz 4 porshilli 80 tot kuchiga ega. Kultivasiya uchun mo'ljallangan. Bu traktorimizning bugungi kundagi narxi 355 million so'm. LS100 traktorimiz Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan 88 tot kuchiga ega 4 porshilli turbinali. Bu traktorimiz ham qator oraliga mo'ljallangan. Bugungi kundagi narxi 295 million so'm. Laval P4110 traktorimiz 4 porshilli turbinali 110 tot kuchiga ega traktor. Bu traktorimizning bugungi kundagi narxi 465 million so'm. Laval 1104. Bu traktorimiz ham 110 tot kuchiga ega traktor, 4 porshilli turbinali. Bu traktorimizning bahosi 410 million so'm. Ikkalasi ham 110 kuchli traktor. Bu traktorimiz pol avtomat, bu traktorimiz mexanika hisoblanadi. Farq sho'rada. Laval 1204 traktorimiz. Bu traktorimiz 120 ot kuchiga ega, 4 porshilli turbinali. Bu traktorimizning bugungi kundagi narxi 400 million so'm. Laval 1804 180 tot kuchiga ega, 6 porshilli turbinali. Bu traktorimizning bahosi 820 million so'm. Laval 2204 220 ta ot kuchiga ega, 6 porshilli turbinali motor. Bu traktorimizning bahosi 940 million so'm. Endi MTZ traktorlarimiz baholari to'g'risida aytib o'tamiz. 82.1 balishni 4 porshilli 81 tot kuchiga ega 338 million so'm. 1025.2 bu traktorimiz 105 tot kuchiga ega 4 porshilli traktor. Bu traktorimiz bugungi kundagi narxi 435 million so'm. 82.1 bu endi oddiy peredokli, oldi ham tortadigan. Bu ham shu 4 porshilli 81 tot kuchiga ega. Bu traktorimizning narxi 320 million so'm. 1025.3 bu traktorimiz 110 tot kuchiga ega, 4 porshilli traktor, turbina motor. Bu traktorimizning bahosi 475 million so'm. Belarus 892.2 traktorimiz 4 porshilli 90 tot kuchiga ega, turbinali motor. Bu traktorimizning bahosi 361 million so'm. Belarus 92 Belarus 952 traktorimiz 4 porshilli 90 tot kuchiga ega, turbinali. Bu traktorimizning narxi 368 million so'm. Endi kichkina mini traktorlarimiz to'g'risida Laval 254 3 porshilli 25 tot kuchiga ega, 4 balonni ham tortadigan traktor. Bahosi 128 million so'm. Laval 404 4 porshilli 40 tot kuchiga ega, bahosi 145 million so'm. Laval 404 ning kabinali varianti. Bu ham 4 porshilli 40 tot kuchiga ega, bahosi 152 million so'm. Laval 504 4 porshilli 50 tot kuchiga ega, bahosi 190 million so'm. Laval 604 4 porshilli 60 tot kuchiga ega, bahosi 230 million so'm. Laval 754 traktorimiz 75 tot kuchiga ega, 4 porshilli, bahosi 272 million so'm. Laval F4100 traktorimiz 100 tot kuchiga ega, bahosi 390 million so'm. Yangi Minski zavoddan keltirilgan MTZ motorlarimiz. Bu prostoy turbinasiz motorimiz 100 kechirasizlar 65 million so'mdan. Turkiyada ishlab chiqarilgan aylanma pluglarimizning 5 korpuslisi 195 million so'm, 4 korpuslisi 150 million so'm. Mineral o'g'it sepadigan texnikamiz 600 litrligi 18 million, 200 litrligi 20 million so'm va tonnaligi 23 million so'm. Keyin roltinli kasilkalarimiz 1.95ligi 42 million so'm.
Biri 65'liki 39 milyon so'm. Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan Sterx 2000 kirimizni narxi 125 milyon so'm. Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan 4,5 metrlik lazerli yer tekishlashkimizning bahasi 255 milyon so'm. Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan press podborchikimiz Rostelmash bugungi kundagi narxi 168 milyon so'm. Türkiye devletinde işlep çıkarılgan press podborchikimiz K555. Bu press podborchikimizin narxi 195 milyon so'm. Qatar aralığında işleydigan kultivatorimiz. Bu kultivatorimiz 90, 60, 76, 70 hammasiga to'g'ri keladigan bu kultivatorimizni narxi 125 milyon so'm. Paxta, makka, loya, mosh shunaqa narsalarni ekadigan 4 qatorli selkamiz Türkiye devletida ishlab chiqarilgan. Bu selkamiz 90, 76, 70, 60 qatorlarga bemalol taxlab ishlatsa bo'ladi. Bu selkamizning narxi 160 milyon so'm. Ushbu texnikalarimizni siz bemalol lizing asosida Prichtenega, naqd pulga asosida sotib olishlaringiz mumkin. Ekran tagida nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib savollaringizga javob olishlaringiz. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun ushbu nomerlarda Telegram bor. Bemalol shu Telegramlarga yozib, sizlar ham savollaringizga javob olishlaringiz mumkin.